Ular oldingidan ko'ra O'zbekistonda jiddiyroq e'tibor bilan qarashlari mumkin, lekin bu sarmoyani hech qachon kafolatlamaydi. Odatda kapital juda ham nozik bir narsa. U o'ziga qulay bo'lgan va ishonarli bo'lgan hudud izlaydi, makon izlaydi. O'zbekiston hokimiyati kafolatlashi mumkin bo'lgan narsa bu sarmoyaning daxlsizligi emas, islohotlarning jadalligi bo'lishi mumkin xolos. Davlatda O'zbekistonda sarmoya kirishi mumkin bo'lgan muhit shakllansa, uni prezident taklif qilishi, prezident chaqirishi ham shart bo'lmaydi odatda. Chunki O'zbekistonda mana arzon ishchi kuchi bor, O'zbekistonning qulay geografik bir muhiti bor, O'zbekistonning ayni paytda boshqa bir muammolari ham bor. Mana shu vaziyatdan kelib chiqib hokimiyat islohotlarni amalga oshirsa, albatta kapital kirishga intiladi. Chunki O'zbekiston o'ziga yarasha kattagina bozor, bir tomondan Rossiya, ikkinchi tomondan Xitoy, ya'ni mintaqaviy joylashuvi, geografik joylashuvi, geosiyosiy ahamiyati kabi O'zbekistonning yutuqlari mavjud. Shavkat Mirziyoyev investorlar bilan, sarmoyadorlar bilan uchrashib, ularning e'tiborini qaratishga muvaffaq bo'ladi xolos. Lekin ular albatta vaziyatga qarab ish qilishadi. Ya'ni prezidentning so'zlari emas, O'zbekistondagi vaziyat mutlaq birlamchi bo'lib qolaveradi.